أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhtaram aziz qardaşlarım, biz o'zimizning tafsir darslarimizni davom etamiz. Allah subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsa edi. Bugun biz sizning bilan At-Tin surasini o'rganashakmiz. Tin surasining ma'nosini kirishashakmiz. Bismillahirrahmanirrahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Tin degan so'z ol injir deganni anglatadi. Bu sura 8 oyatdan turadi. Ham bu sura shulayuq Makka shaharida nazil bo'la, ya'ni indiriladi. Allah subhanahu va taolo shul suraning boshida aytadi: Bismillahirrohmanirrohim. Wat-tini vaz-zaytun dedi. Ya'ni injir jimishi bilan ant etam va zaytun og'ashi bilan ant etam dedi. Allah subhanahu va taolo manda tag'in bir antni aytib ketdi. Val, ya'ni wow degan so'z ul ant ma'nosida. Arab tilida ul ish harf bilan ant eta olakshi. Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shu ish harf bilan ant etadi. Billahi b harfi bilan bo'la ant etirga yoki ta harfi bilan, ya'ni tallohi deb, yoki vav harfi bilan vallohi deb. Mana bu huruful qasm deb ataladi, ya'ni ant harflari, ant etu harflari. Mana bunda Alloh taolo vav harfin qo'llana hamayta wat-tini vaz-zaytun, injir jimishi bilan ant etam, ham zaytun og'ashi bilan ant etam deb. Va turi sinin va mubarak tur tavi bilan ant etam dedi. Biz masalan injir bilan yoki zaytun bilan yoki Alloh taolo mana tur tavi bilan ant eta, biz aning bilan ant eta olmaymiz. Biz ant eta olamiz faqat Alloh bilangina. Alloh taolaning ismlari bilan, amma Alloh taolaning mahluqotlari bilan ant etirga haqqimiz yo'q. Bu durust tugul, bu gunoh. Alloh taolo bilan biz ant eta olamiz. Mana bularni esda qoldiramiz muhtaram jamoat. Masalan, qo'y vaqtda bizda Tatar xalqida shunday antlar eshittirga to'g'ri keladi. Ona bilan ant etam, ipi bilan ant etam, pishoq bilan ant etam deb aytishlar bor, lekin bu durust tugul. Bu Alloh taolo yaratmagan amal, bu shirkka eltatirgan amal. Biz ant etirga tegish faqat Alloh subhanahu va taolaning ismlari bilan, ham Alloh taolaning o'zi bilan. Vallohi tallahi yoki billahi deb. Yarar Allah subhanahu va taolo shu surada ish turli ant bilan ant etadi. Mana aytadilar al-amakin al-musharrafa. Al-amakin al-musharrafa. Ya'ni sharafatli o'rinlar bilan deb aytadi Allah subhanahu va taolo. Allati zahara fiha akabir. Qoida zo'r payg'ambarlar turunda zikr etilgan. Ya'ni bu ish o'rin zo'r payg'ambarlar haqida da zikr qilingan o'rinlar. Ya'ni shu yerlarda Musa, G'aysa ham
Muhammed aleyhisselam iske düşe. Alar iske düşeler. Ana şu surede şu zor peygamberlerinin isimleri mezkur kıldı. Şu isimler şu iş ant bilen beyle. Birincisi aytib gittik vattini ve zeytun dip. Bunda mukaddes jir turunda söz bara. Ol Filistin. Anda Allah subhanahu wa ta'ala tin yani injir ham zeytunni eng yaxshi sifatda o'stiradir. Kishiga bir rizq bo'laroq bo'la gitgan. Ham anda albatta biz aytgan bisha Alloh payg'ambar shulay G'aysa ibn Maryam alayhissalam mazkur qilna. Ya'ni iska olna. Bu Bani İsraillarning so'nggi payg'ambari bo'lib sanaladi. Va qasbus sani ikinchi antitu ulda bo'lsa bi Jabalit Tur tavu bilan Alloh taolo antita. Tur tavu esa allazi kallama Allohu alayhi Musa alayhissalam. Andadi Musa alayhissalam Allah subhanahu wa ta'ala bilan söylashgan tav. Onun turunda albatta ko'pigiz balki biladir. Fanadahu va ijtabahu. Shunda Alloh taolo Musa alayhissalamni chaqirdi, ham uni payg'ambar bo'laroq sayladi. Va ba'athahu rasulan ila bani Isroil, ham bani Isroilga ol Musa alayhissalamni payg'ambar bo'laroq jibardi. Va qasbus salis üçüncü ant ulda bo'lsa bi Makkatil mukarrama sharrafaha Alloh subhanahu wa ta'ala. Şarafatli bulgan Mekke'yi mükerreme bilen antitadır Allah Teala. Ve hazal beledil emin degan sözü bilen. Qayda Seyyidur Rusul yani peygamberlerinin hocası bulgan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tudu. Hem Allah subhanahu wa ta'ala bütün dünyaya, bütün barlık dünyaya tiri bulgan, canlı bulgan, cansız bulgan bütün mahlukatlarga Allah Teala onun derecesini ko'tara, onu maqtay. Qala Ikrima aqsam Allah Teala bi munabatit tin. Manda Allah Teala incir bilan ham zaytun bilan antita ve zaytun fa innahuma yanbitani kaseeran bi Baytil Maqdis. Bu bu iki türlü jimişler alar ko'p etib Baytul Maqdis yoqlarında o'salar va bilad-i Sham ham Sham illarında. Va Tur Sinin huwa Jabalut Tur. Tur Sinin ol Tur tawu turda aytib ketdik. Va hazal baladil amin ya'ni Makkatul Mukarrama deb aytib ketdik. Bu turda İmam At-Tabari ham Ibn Kasir o'zining tafsirlarida da aytalar. Ham Allah subhanahu wa ta'ala ayta devam etib Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqvim. Mana bu oyatga zo'r ixtibor berga kerak. Tahqiq biz adam bolasin ko'rkam suratda xoliq qildik. Ya'ni xoliq qilib bor etu ma'nosida, yo'qdan bor etu. Allah subhanahu wa ta'ala adam bolasin eng komil zot etib yaratgan. Mana shu oyat aytadi. Yani halakna fi abda'i sura. En kamil surette, en hayırlı surette. Kurkam surette halak kıldık dedi. Hem en hayırlı şekilde hem biz onu zinnetlendirdik. Ahsani takvim akıl bilen dedi. Nutak bilen yani söyleşe alu mümkünçiliğin birdik. Söyleşe alu mümkünçiliğin birdik diye Allah subhanahu wa ta'ala. Vel fahm an birdi. Liyeşkur rabbehu ala in'amihi ve ifdalihi. O Rabbisine şükür etsin için. Ana ibadet kılsın için. Birgen nimetleri için. Birgen faziletleri için. Huve akbalul mahlukat. Ol mahlukatların en kamili di. Rabbim subhanahu wa ta'ala. En kamil, en akıllı, en zihinli
eng matur qiyofatli zot ul adam balasi. Va afdaluha ham eng fazilatli, eng yaxshisi. Va ashrafuha eng sharafatlisi Allah subhanahu va taala bergan shu bütün sifatlarni adam balasına. Ham Allah taala onu zo'r darajalarga ko'tardi. Ul o'zining qo'li bilan oshiy ola, o'zining oyoqlari bilan yuriy ola. Ham buni albatta boshqa hayvonlarda ishlay ola deb aytirga mumkinlar. Ammo ul adam balasi shu hayvondan narsa bilan ayrilib tura? Unda bo'lsa aql. Ham Rabbimiz subhanahu va taala bütün hayvonlarni, bütün bijaklarini, yerda ham ko'kda bo'lgan narsalarni o'zi Qur'onda Alloh taolo aytadi: "Huvallazi sakhkhara lakum ma fis samawati va ma fil ard." Yer yuzida bo'lgan, ham ko'kda bo'lgan har narsani biz adam balasına bo'ysundirdik deydi. Ham Alloh taolo aytdi: "Va laqad karramna bani Adam va faddalnahum ala kaseer mimman khalaqna tafdila." Biz adam balasını hürmet ettik. Büyük söz. Kichkina söz tugul cemaat. Büyük söz. Büyük derece. Biz adam balalar için. Biz adam balasını hürmet kıldık. Ve faddalnahum ala kesirin mimmen halakna tafdila. Biz başka mahlukatlardan ayırmalı bularak biz onu oluladık, faziletledik. Derecesini ko'tardik dedi. Yer yuzida kishidan da maturroq, aqlliroq, fazilatliroq zot yo'qdir. Summa radadnahu asfala safilin diye Allah Teala. Sonra bana ixtibar ettirək kerak. Sonra ol itaatsiz kiri kishini, kishi bitinde kiri. Kishi bitinde ol hamon rizasızlık ko'rsata. Hamon narsadir yetmay anga, shukrsiz, nafsi shiksiz. Mana bu itaatsiz kiri kishini oxiratda tubanlarning tubanina qaytaramiz dedi. Ya'ni jahannamga. Ya'ni bizning darajasini tushiramiz, chunki u nafsina erdi. Bilganimizcha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi: kim nafsini yerib nafsi aytgan shay ishli boshlasa hayvondan da tuban tushadi dedi. Kim aqlına yersa, Allah subhanahu va taolaning qo'shqanlarini o'tab tiyganlaridan tiyilsa, ol farishtadan da ustunroq bo'ladi dedi. Tubanlarning tubanina qaytarilacak adam balası eğer de aqlından, Allah Teala'nın yolundan voz kechsa. Ama küfürler, müşrikler, haqsız zulüm etuvchi zalimler, biziq va pishiraq ishni ishlovchi fasiqlar, riyashilar, sihrchilar, bag'uvchilar, bid'atchilar, mal jiyuvchi, bek saranbaylar, ishonib da din tutmovchilar, takabbirlar, xamir ishuvchilar, zina qiluvchilar, haqsız kishi o'tiruvchilar, umuman Qur'on bilan amal qilmovchilar, quvvatli vaqtlarida tavba etib, Qur'on bilan amal qilib tuzalmasalar, hammasida bular jahannamga ketishaklar, qizg'anishga qarshi. Ham Alloh subhanahu va taolo o'zi saqlasin. Shu tür alametlerden, şu tür ağırlıklardan, cehennem ahillerinden buludan Allah Teala o'zi saqlasin. İllellezine amenu ve amilus salihat diye Allah Teala. Yani magar iman kitirip Allah'a ve Resul'e itaat etken, günahlardan saklanıp izgi ameller kılgan kişilerini gene tübenlerinin tübenine çirmibiz. İllellezine amenu. Yani iman kitirgen bendelerden kala diye Allah Teala. Ve amilus salihat. İzgi ameller kıluşu bendelerden kala diye. Biz onların derecesini çirmibiz. Biz onun hayvan derecesini çirmibiz diye Allah Teala. Onlarga hiç kesilmey,
kemimi turgan mangiga jannat ne'matlari bo'lacak. Yani Allah Teala o'zi aytar shulay. Ajrun g'ayru mamnun. Bir qachon kemimi turgan jannat ne'matlari. Allah subhanahu va taala iymonli bandalargagina shu aql bilan ish etu mumkinchiligini ko'rsatadi. Iymonli bandagina aqlning ham Allohning ne'matin, fazilatin darajasi, Allah bergan darajasini anglay ola. Iymonli bandagina ham o'g'ina shukr eta ola. Shukr Alloh taala ayta, iymonli banda ham tag'in bir yoq bor, izgilik qiluvchi banda dey. Ya'ni iymon bilangina shiklanmagiz, izgi amallarda qilasiz dey Alloh taala. Alloh taala davom etib ayta 7-oyat. Ey imonsiz kiri kishi, fama yukazzibuka ba'du bid-din. Qur'onni oshiq va kuchli dalillari sing'inida seni narsa majbur eta oxiratda bo'lashaq hisob va g'azab kunini inqor etirga. Nishin sen inqor etasan? Nishin sen yolg'onga chiqarasan? deb Alloh taolo bizga murojaat etadi. Alaysallohu bi ahkamil hakimin? Alla ul Alloh hukm etuvchilarning g'adil hukm etuvchilariga tugilma. Ul eng g'adil tugilma. Barcha kishinda g'adillik bilan hukm etmasmi dey Alloh taolo o'zining kitobida. Ey kishi dey Alloh taolo. Mana bu oyatda nima aytirgatili? Ma'nosini qarab ketik. Ey kishi, nishin sen qiyomat kunin inqor etasan? Nishin sen mahshar maydonin inqor etasan? Shu ko'p dalillardan so'ng, keltirilgan oyatlardan so'ng ni ishini inqor etasan? Alloh taolo seni yo'qdan bor etdi. Bir tomchi suvdan xayrli shaklda, xayrli suratda, eng xayrli komil ravishda etib seni yaratdi. Ham seni vafot qilib, yangadan seni tiriltirga qodir bo'lgan Robbingni nik inqor etasan? Allah subhanahu va taala g'adillarning g'adillisi, hukmdorlarning eng kuchlisi g'adil bo'lgani. Ham biz mana shahiddir muhtaram jamoat. Allah subhanahu va taala o'zi yordamchi bo'lsin edi. Alloh taolo o'zi saqlasin edi bizni qiyomatning dahshatidan, aning og'irligidan. Alloh taolo shul silaganlar bilan amal qilayosin muhtaram aziz qardoshlarim. Kelasi uchrashuvlarga qadar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.